Xaridorlar, mana navbatdagi yuklarimiz yetib keldi. Tushirish jarayoniga biza. Оззи 8, 2, 4, 5. Xaridorlar, yuklarimizni tushirib bo'ldik. Ha. Xudo xohlasa, hamma yetadi, kelaverasizlar. Oddiy to'g'richoq, polavtomat to'g'richoq, avtomat, oddiy overloklar, avtomat overloklar, поясной, петля, tugma, kimga nima, qanaqa спец mashinalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Endi просто katta studiya keldi. Joylashtirib bo'lganimiz. Undan tashqari mana shu qolganlar. Bemalol mana ishlatilganlari ham bor. Murojaat qilaverasizlar. Ishlatilgan JAC F4 mashinalarimiz bor. Narx 150 dollardan. Mega скидка ga qo'yamiz. Xo'p, nima bor yana? A2 modelimiz bor, narxi 200 dollar, qaychilik to'g'richoq. A2B modellarimiz bor, narxi 250 dollar, qaychilik to'g'richoq, состояние si ideal, ekrandagi salafani ham olinmagan buni hali. Xo'p, A2S'imiz bor, narxi 240 dollar. Boshiga oxiriga закрепка, чистка funksiyalari ishlaydi. Bir avtomat to'g'richog'imiz bor, narxi 380 dollar. Xo'p, Yetur overlogimiz bor, Yetur S. Narxi 320 dollar qilib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Narxlarni kelishtirib beramiz.